Islandiya. 4 kundan beri shu yerdamiz. Tog'liga to'g'risi уже odam почти to'ydi desa ham bo'ladi. Har qadamda, har metrda tog', osmon tog'. Hamma yoq. Juda ham go'zal. Tog'ga pamoyim yaqin 5 yil ichida to'ydim desa ham bo'ladi. Nerealniy chiroyli hamma yoq. Vodopadlar, vulqonlar, issiq suvlar. Xullas bugun kempingda qoldik. Bu yerda kiyimlarimizni yuvamiz, 4 kun ichida kiyib, isqirt bo'lib ketgan, hamma yoq loy bo'lib ketgan kiyimlarimizni polni yuvamiz. Hozir chiqib, уже Islandiyani yarmiga kelib bo'ldik. Karta bo'yicha yarmiga keldik. Qolgan yarmida уже joylar kamroq. No, 2-3 ta zo'r joylar bor. Hozir Puffin degan qushlarni ko'rgani ketamiz. Undan keyin yana 1-2 ta joylar bor. Aeroportga qarab yo'l olamiz. Yana 3 kun ichida polni dronda syomka qilishga harakat qilamiz. Bugun issiqroq, 11 gradus. Qolgan kunlarda 5, 4, 3, 2 gradus issiq edi, no. His qilish bo'yicha -5 sovuq. Shamollarni ko'rdik, do'llarni ko'rdik, yomg'irlarni ko'rdik, qorlarni ko'rdik, yo'lda adashib ham qoldik. Xullas, qo'shimcha rasxodlar haqida gapiraman dedim. Qo'shimcha rasxodlar har bitta kempingga kirish kishi boshiga $20 ekan. Har bitta bunaqa vodopadni oldida yoki shunaqa chiroyli joyi oldida to'xtash parkovkasi $12 ekan. $11mi shunaqa bizga $11 ga tushdi har bitta shu to'xtagan joyimizda. Maksimalniy syomka qilishga harakat qilamiz, dronlar bilan, kameralar bilan chiroyli qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Lekin baribir odamni ko'zi bilan ko'rganga hech qanaqa kamera yetib bormaydi baribir. Yetib kelmaydi. Necha megapiksel bo'lsa ham baribir yetkazib bera olmaydi sizlarga. O'zingizlar sayohat qilishinglar kerak, kelishinglar kerak, ko'rishinglar kerak. Bu yoqqa keladigan bo'lsa, rasxodimizni kelib ketish o'ziga, mashina olib boshqa qilib yurishimizdan o'ziga 10 ming ketyapti 4 kishiga. No, undan tashqari yeb ichish, prachichniklar, kempinglar, har bitta parkovkalari, ovqatlarimizni hisoblaganda общийda menimcha adashmasam agar 13 ming atrofida ketadi, yana 3 ming qo'shimcha qo'shiladi. Shunda kishi boshiga почти что 3,5 mingdan hisoblayverasizlar. Kishi boshiga $3,5 tushar ekan. Bu agar 4 kishi bo'lib, kompaniya bo'lib kelsa, agar 2 ta og'ayni keladigan bo'lsa, undan ham ko'proq rasxod ketishi mumkin. Endi bu mashina olgani hisobiga ham katta qimmat chiqib ketyapti. Agar kelib, turistik avtobusda yuradigan bo'lsangiz o'zingizlar, u ancha arzonroq chiqadi. Chunki mana bu mashinani o'zi 6 ming 7 minglar atrofida tushyapti bir hafta kuniga. Bir haftaga. Xo'p, страховка masalasiga keladigan bo'lsa, mana bunaqa mashina oladigan bo'lsangiz, обязательно qimmat страховкani olinglar, chunki 2-3 marta bizda случайlar bo'ldi. Bir martasida oynani uchirib olib ketib qoldi shamol. U ham tekin. Xullas, mana shunaqa kutilmagan vaziyatlarda страховка sizlarni qutqaradi. Mabodo avariya qilib qo'ysanglar, mabodo mashina chetga chiqib ketib qolsa, chunki juda opasniy. Bizning перевалimiz bularni yo'lini oldida hech narsa emas-da. Bu yerda bordyorli yo'l chetda. Sal qiyshaydimi, mashina pastga qarab ag'anab tamom bo'ladi. Shuning uchun по-любому katta страховкani olinglar har doim. Mashina arzon emas, ag'anasa hamma yog'i chochilib ketadi. Shuning uchun polniy remont ketadi bu mashinaga. Juda qimmatga tushasizlar. 5 ming, 6 ming bilan qutulib ketmaysizlar. O't betini to'g'rilab qo'ysa bo'ldi emas. Bu yerda 30 ming, 40 mingga tushasizlar bitta mashinaga xullas. Dizel, ya'ni dizelli mashina ekan bu. Xullas biz ozgina benzin qolganda ustiga quydik, 62 litr dizel quydik, $160 bo'ldi. Polniy bakili menimcha 200 yevro atrofida bo'lsa kerak xullas. 3 marta primerni zapravka qilasizlar polniy aylanib chiqish uchun. Chunki to'xtaysizlar, ko'chalarda qolasizlar, benzin yoqib istasizlar. Zaryadkalarni o'sha ichida invertor bo'ladi, o'sha invertor orqali polniy telefoningizga zaryadka qilasizlar, o'sha hisobiga yo'q turish kerak mashina, dizel rasxod ketadi, isitishga rasxod ketadi, xullas. Shunaqa gaplar. Bak gaz balon beradi, gaz balonni bitta almashtirish $40 ekan. Suv, kempingdagi обязательно kirishinglar kerak, chunki tualetlarni bo'shatishinglar kerak, suv to'ldirishinglar kerak. Bunaqa narsalarga har kuni bizda $80 dan ketdi. Kempingga kirganinglarda nimaga ega bo'lasizlar? $80 evaziga tualet, suv to'ldirish, tualetni suvini bo'shatish, dush, tok 220 voltli tiqib qo'yasizlar.
kemping anaqani mashinalarning ichida hamma yoqda rozetka bo'ladi. Zaryadkalarga qo'yib tashlab, bemalol zaryadka qilsanglar bo'ladi. Iloji boricha o'zingizlar bilan har xil go'shtlar olib kelinglar, non olib kelinglar agar mana shunaqa sayohat qilmoqchi bo'lsanglar, chunki bilaman, juda ko'plarning orzusi bu. Bunaqa sayohat qilish. Meni orzum edi, orzumni amalga oshirdim, Xudoga shukr. O'shaning uchun maksimal darajada tayyorlanib kelinglar. Biz yana agar hozir bu narsani bilsak, uni ham aytib ketaman. Videoni keyingi anaqalarda, qismlarida pakashto hozircha bilganlarim shu, esimda borlari shu. Esimga yana bir nima tushib qolsa, yana qo'shimcha qilib ketaveraman. Joningiz sog' bo'lsin. Biz yana yo'lda davom etamiz. Chiroyli joylarni syomka qilgani ketdi. Bu yoqda bizda prachishni, ya'ni stiralka va sushilka. Xullas, ikkitalarimizni yuvdik. Nima bu? Kichkina o'g'limning razmeri bo'lib qoldi. Bu yoqda prachishni, sushilkasi ham bor ekan. Top-toza bo'libdi-ku, mazza. Puffin, ya'ni tupik degan qushlarni oldiga kelyapmiz. Juda ham chiroyli ko'rinar ekan. Papugay bilan o'rdenimi, g'ozzimi, anaqasi, aralashmasi xullas. Juda chiroyli. Mana shu 60% mana shu qush imенно Atlantika tomonlarda, mana shu Islandiyada bo'lar ekan xullas. 60% da Islandiyada ekan, qolgani Atlantikada. Hozir chiroyli kadrlar olib ko'rsatamiz. Qiziqarli fakt bu qushlar haqida. Bu qushlar 20 yilgacha yashar ekan, lekin 40 yilgacha yashaganlari ham bor ekan. Tumshug'i, mana hozir ko'rib turgan tumshug'inglar oranjoviy rang bo'lsa, sariq rangga o'zgarar ekan, qizil rangga o'zgarar ekan, yil davomida o'zgarib turar ekan. Bular har doim parachka bo'lib yashar ekan. Er-xotin bo'lib yashashar ekan bular. Mana yaqinda turibdi. Bularni ini daraxt emas yoki yer ustiga emas, yerni tagiga qarab qazirgan. Mana tishuvlar, mana shu tishuvlari 1 metrgacha bo'lar ekan, chunqurligi. Bularning asosiy ozuqasi baliq ekan, mayda baliqlar. Dronda bitta joyda uchganimda suv tagiga kirib ketdi. O'shanda hayron bo'ldim. 30-40 sekundga kirib ketgan edi suv tagiga. Dron turguncha turdim poylab chiqmadi. Xullas suvning ichida juda ham zo'r suzar ekan, o'sha suvning tagida ov qilar ekan bular o'sha baliqlarga. Ketidan suzib borib, havoda qanaqa uchsa, suvning tagida ham xuddi shunaqa suzib, baliqni ushab, olib chiqib, shani yerkan.
Islandiyadagi eng katta, eniga katta vodopadga keldik. Xullas, bu vodopodning nomi Dettifoss. Butga kelayotganimizda hamma yoq ana oyga o'xshaydi landshaft, hamma yoq cho'l, biyobon, mana shunaqa ekan. Juda ham fantastik ko'rinyapti. Bu sharshara Yevropadagi eng kuchli sharshara hisoblanar ekan. Suv tepadan pastga tushganda tegida bo'lsanglar agar yer qimirlayotganda shuni seziladi. Toshlarni qimirlataverar ekan. Shunaqa darajada kuchi ko'p ekan. Top 5 ta sharsharaga kiradi bu. Umuman Yevropa bo'yicha qalinligi eniga 100 metr. Balandligi 45 metr. No Yevropadagi eng kuchli sharshara hisoblanadi. Prometey kinosi esiladami? Shu haqida kino olingan. Prometey degan kino. Mana shu vodopodda olingan. Xudo, bulutlarning ichiga kirib ketdi dron bor. Bulutlarning ustida suzib yuribman. Shunaqa kadrlar olyapman sizlarga. Voy. Birinchi marta dron bunaqa bulutlarning ustiga chiqib, quyoshni ko'radigan darajada suzib yurishi bor. Qizig'i, botda dronda uchish mumkin emas. Lekin biz uchib, shunaqa yaqinda olib, vobshe xursandman lekin. Imенно bulut tepasiga chiqib olgan kadrlarga ularga muzika qo'yib, voy, zo'r bo'ladi lekin. Rahmat kattakon. Germaniyada mana shu mototsiklda 500 talik mototsiklda adventureda xotin kelishibdi. Mana shu anaqaga Islandiyaga aylangani. How long you there? Yeah. 1 week. 1 week? 7 days. 7 days. Have a nice day. Bye bye. Короче, bitta o'tirib olaman shu Yevropa bilan mana shu. Inshaalloh nasib qilsa Xudo xolasa biz ham shunaqa trip qilamiz. Faqat bunaqa sovuq o'lkaga emas, oldin birinchi issiq o'lkaga o'zimizda, ammo Qozog'iston, Qirg'izistonlarga ham mototsiklda. Endi hozircha paka mana street mototsiklim bor. Keyinchalik balkim mana shunaqa adventure olarman. Adventure удобный-da. Bye bye.
Xullas, tushunishing uchun bu yerni hidi. Yerni nima deydi? Tabiiy toza hidi deydi. Geotermalniy zona xullas. Shu issuli yerni tagidan mana shu yer o'zini hidini siqib mana shunaqa holatda chiqarib beryapti. Hidi juda ham o'ta suv. Уже 10 minutdan beri bu yertamiz, olib oldik. Oladigan kadrlarimizni dronlarda oldik. Hidini maslahat bermayman. Bir xil paytda mana shu atrofidagi yeri 200 gradusgacha isib ketar ekan. Parada bo'lsa bemalol grill qilsanglar bo'ladi. Shunaqa darajada issiq. Hozir ayoqda yerdan loyla darajada qaynab chiqyapti. Hozir ko'rsatamiz shu kadrlarni ham sizlarga. Ketdik. H2SO4, H2SO4. Mana shu narsa ekan. Maktabda eng ko'p uchlaydigan, ko'p gapiriladigan element mana shu bo'lar ekan. Vodorod sulfat. Agar o'tgan bo'lsanglar, mana shu narsani bilasizlar. Mana shu narsa shu ekan. Xullas. Godafoss sharsharasiga keldik. Qalinligiga 30 metr ekan, balandligi 12 metr ekan. Bu Islandiyaning eng uzun daryosini yo'lida joylashgan ekan. Qadimda 1000 yillar oldin Islandiyaga xristian dini kirib kelishidan oldin odamlar haykalligi sig'ingan ekan. O'sha haykalligi sig'ingandan keyin Islandiyaga imminni xristian dini kirib kelgandan keyin Islandiyaning qiroli o'sha hamma haykallarni yig'ib mana shu vodopoddan tashlab yuborgan ekan. O'shaning uchun o'shandan keyin nomi Godafoss bo'lib qo'yilgan ekan. Godafoss so'zini perevod qilib o'tirmayman. Googledan o'zingiz ko'rib olsanglar bo'ladi. Kitni haqiqiysini ko'ra olmadik. Hajabi, nima deydi, maketlarini ko'raylik. Suyalarini, boshqalarini muzey bor ekan, kitlarniki, o'shanga kirib boqamiz hozir. Kit. Mana bu kitni yuragi. Mana bo'yim 1.65 bo'lsa bo'yim, bu 1.60 santimetr. Kattaligini qaranglar buni. Yurak bu, yurak. Voy, men oyoqlarim titrab ketdi agar Mavrikida buni ko'rsam. Nodir, bu hali terlari yo'q, hali badani yo'q bu yerda hozir, faqatgina anaqani o'zi, suyagini o'zi bu yerda. Men agar bu narsa tegimdan o'tib ketsa, men tamom butun hayotim ko'zim oldidan o'tib ketsa kerak, Nodir. Voy, astag'firulloh, kattaligini men buni dahshat. Bechara sinib kamayib kelyapti. Shuni boshqarish o'zi bo'larmikan, qara.
Mana bu delfin. Bu delfinni solishtirganda qanaqa ko'rinishini ko'rsatib qo'yishgan bu yerda xullas. Mana bu kit, katta kit, menimcha siniy kit bu, mana bu o'sha delfin. 75-60 kilolik bo'lsa kerak bu ham. Qiziqarli faktlar. Bu yer shari 50 million yil avvalgi holat. Endi mana bularni qaranglar. Bu kitlarning birinchi ko'rinishi mana shunaqa bo'lgan. Mana bunaqa bo'lgan. Keyin bunaqa bo'lgan. Ko'ryaptimi, ko'rinmayaptimi sizlarga? Keyin bunaqa bo'lgan. Keyin mana bunaqa bo'lgan. Keyin undan keyin bunaqa bo'lgan. Bunaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan. Keyin mana ko'rayotganinglardek, mana shunaqa holga yetib kelgan. Tasavvur qilishingiz uchun kitlar 50 million yil oldin bo'lgan. Odam 2 million yil oldin bo'lgan, paydo bo'lgan. Kitlarning ham o'pkasi bor, ular ham odamga o'xshab nafas oladi. Ular ham sut emizuvchi kinni orqali shu qonida bolasini olib yurib tug'adi. Tug'gandan keyin sut emizib yuradi u ham. Kitlarning ko'zi odamlardan 10 barobar yomonroq ko'rar ekan. Atigi 1, 2, 3 metrgacha xullas uzog'i bilan. Lekin qorong'ida zo'r ko'rar ekan. Qulog'i, masalan, kasatkaning qulog'i suyini ichida, badanning suyini ichida joylashgan ekan. Chap qulog'i boshqacha, o'ng qulog'i boshqacha ekan xullas. Eshitish qobiliyati 1600 kilometrgacha yetar ekan. Urushi mana anaqani ko'rsatib qo'ygan, qanaqa ishlashini. Bu yerda naglядный пример qilib ko'rsatishgan. Buni echolokatsiyani qanaqa ishlashini. Ketdi. Boradi TED obyektga qaytib keladi o'ziga. Qaytib kelganda shu narsani analiz qiladi. Nima oldida ketyapti? Balonmi, tashbaqami, kitmi, boshqami, paraxodmi yoki umi, necha skorostda ketyapti, kattaligi, hamma narsa mana shu echolokatsiya orqali. Bu narsani hozirgi kunda hamma современный kemalar ishlatadi bu narsani. По-моему, удачный. Juda ham zo'r. Ko'rasizlar, kinolardim, radar. Aylanayotgani ting paydo bo'ladi. Shunaqa narsa. Xullas bu insonning qo'li, bu kitning qo'li. 1 2 3 4 5 ta barmoq. 5 ta barmoq kitdi. Ko'rayotgan bo'lsa, e'tibor berayotgan bo'lsa, mana ikkita qo'shimcha suyak osilib turibdi, ko'rasam. O'sha 50 million yil oldin o'sha mana shu oyog'i bo'lgan. O'shani hali ham suyagi alohida shu joyida qolgan ekan. O'zbeklarning aytamiz-ku, ko'nika uchamiz, любой joyga borib ishlab ketamiz deb aytamiz-ku. Lekin kitliga e'tibor beradigan bo'lsa, 50 million yil ichida qanaqa evolyutsiya bo'lgan. Qo'llari o'sha suzadigan plavnikka aylangan hozir o'shani suzgich bo'lib qolgan hozir. Bir xillarida shoxli qolgan. Bir xil kitlar bo'lar ekan, shoxli kitlar. Bir xil kitlarda bo'lar ekan, ikkita shoxi bo'lar ekan oldida. Tasavvur qilinglar, ikkitalab anaqasi. Nima uchun kerak desanglar, bu balkim ov qilish uchun kerak bo'lgandir. Ko'nika uchun deydi, o'zgaraveradi muhitga qarab, kerakli narsa o'zidan chiqaveradi. Masalan, odamlar yungli bo'lgan oldin shu yungi sovuqdan o'zini himoya qilgan, boshqa qilgan. Kela solib, uylar solinib, boshqalar qilinib, o'sha yunglik kerak bo'lmay, odam tanasidan yunglik kamayib ketgan. Hali ham bor o'g'aylarimiz yungli, xullas 1997-yilda mana shu kit sohil ustiga chiqib qolgan, hech kim buni qutqara olmagan, обратный anaqaga olib borisha olmagan, shu yerda jon bergan ekan. Keyin buni mashaqqa olib kelib ochishganda, boshqa qilishganda bilishgan ekanki, jag' pastishi singan bo'lgan ekan. Bunga laqab berishgan ekan. Jag'i yo'q degan Jolis mana. Jag'i yo'q degan kit deb qo'yishgan ekan nomini. Bechorani qara, jag'i singan bo'lgan, yurgan bo'lganda, mashaqqa kelib jon bergan. Shu haqiqiy ekan. Kasatkalar haqida faktlar, qiziqarli faktlar. Kasatkalar mana pishvoy tsep bo'ladi-yu, anaqada ov qiladigan anaqasi bo'yicha o'rin bo'lsa agar birinchi o'rinda turar ekan. Yo'lida nima bo'lsa, hamma narsani yeb tashlayverar ekan. Akula bo'ladimi, delfin bo'ladimi, tashbaqa bo'ladimi, kichkina balolar bilan даже qushlar ham so'ntaga kirgan bo'lsa, ularni ham shaqalat yeb ketar ekan. Короче, eng papasi ekan bular. Kasatkalar o'zini anaqasi весовой kategoriyasi bo'yicha nomer 1da turar ekan xullas. Men Xusavikdaman. Shu yoqda
почти lokatsiyalarimiz hammasi tugadi. Islandiyaning Husavik shahridamiz. Kitlarni ko'rishimiz kerak edi, lekin hozir kitlar yo'q ekan. Ertalabki 3 ta chiqqan ekskursiya ko'rmabdi kitlarni, shuning uchun biz ham riskovat qilmadik, chunki narxi $600 edi. Bu anaqani ekskursiyani, shuning uchun riskovat qilmadik. Mavrikiga borganda issiq suvda xudo xolisa ko'raman ana kitlarni. Tak что shu sekin shu anaqamizni yakunlasak ham bo'ladi. Vlogimizni birga bo'lganingizga kattakon rahmat. Yana hozir u yoqdan yo'ldan kadrlar olib ketamiz. Reykjavikka borib yana bir ikkita выпускlar olamiz. Основной vlog menimcha shu yerda tugaydi deb o'ylayman. Balkim qo'shib yuborarmiz. Chunki chiroyli vidda tugatsa yaxshi har doim. Shunaqa qilib sizlar bilan biza Upgrade jamoasi bu Islandiya sayohat qiling. Arziydi. Sayohat qilishga arziydi. Biza keyingi davlatga ketdi. Keyingi davlatda ko'rishguncha Hop, Glamour vodopadga keldik. Unda qarasak, Mamutda turistlar kelyapti. Palkalar bilan, boshqalar bilan 3-4 kilometr tepaga chiqish kerak ekan. Men 2 chiqib, o'sha tomon bo'ldim. Почти 4 soat qolib ketib qoldi. O'shaning uchun hozir dronda uchib ko'rib boqamiz. Agar o'xshasa ekan ishni. Dron ushagichimiz. Tepaga arziydi. 3,5 kilometr yurishga arziydi, realni. Juda ham chiroyli joylari tomosha qilib, prosta maza qildim. Hozir endi peshkom borishga qaror qildik. Ikkita yo'l bor ekan, chap bor ekan, o'ng bor ekan. O'ng tomondan sekin boramiz. Dron pastga tusha olmayapti. Tegidan olish uchun baribir maska bilan shunda dron bir-birini ko'rib turish kerak. Shunaqa kadrlar bo'ladi. Hozir suvlarni olib olamiz. Ustimizga lehkiro narsa kiyib olib ketdi. Ya hazırlayın.
Нереальный вид. Короче, problemani eng kattasi bilan biz hozir to'qnash keldik. Mashinamizni topshirib yubordik-da, aeroportga keldik. Bagajlarni qoldirib, shaharga borib, Reykjavikka aylanamiz o'zimizcha o'ylab o'yladik. Lekin muammoni qaranglar, zo'rligini. Bagajni qoldirish uchun $50. Bitta bagajni o'ziga, anta ko'chada yashiklari bor, o'shanga qoldirish uchun $50. Mashina olamiz $500, unga yana bir примерно $200-300 yevroda hammasi depozit qoldirishimiz kerak. U depozitni bir oydan keyin beradimi, qanchadan keyin qaytarib beradi. Shtraf kelmasa agar. Keyin avtobusda mayli, mamlarni solib, amallab sudrab yuramiz o'zimizcha deb o'yladik. Avtobusga bilet boradigan bo'lsa, bir kishiga borib qaytishga $70. Oldindan bron qilib bu yoqqa kelish kerak ekan. Agar kela olmasangiz, mana shu bitta zdaniyada qolasiz, hech qayerga qimilla olmaysiz. Qimillayman desangiz, €300-400 просто takka. Shunaqa. Boyagi ahvoldan keyin aeroportda qoladigan bo'ldik, pizza qiladigan joyga keldik, o'zimizda special pizza etdik. Kurini bilan qo'ziqorili xullas. Bu yerda go'shtlari bo'lmaydi, shuning uchun faqat kurini oldim. Mana shu pizza bizga $32 atrofida tushdi, mana shu polnisi 32. 400 milli pizza yeganmisan hayotingda dedi. Mana shu pizza yaxshi. Kola oldik. Xullas maksimum aksiyadan, skidkalardan foydalanyapmiz. Hozir bu yerdan chiqib ketguncha. Qorong'i chiqib ketdi. Yoqimli ishtaha hammaga boshladi.